Shunday insonlar borki, ular uchun or-nomus, uyat tushunchalari begona. Bundaylar tuban yo'llar bilan pul topishdan aslo tortinishmaydi. Mavzuni Zomin tumanida ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan fosh etilgan. Jinoyat tafsilotlari misolida davom ettiramiz. Men Jo'ray va Jamila 1990-yil Zomin tumani Dug'obo qishlog'ida tug'ilganman. 3 nafar farzandim bor. Menga tanish bo'lgan Otabekov Jalol urushib qolganligimiz sababli seni hali unaqa qo'raman qirg'iz, seni hali unaqa qo'raman joyingni sovuraman deb menga har xil Telegramdan har xilcha yomon so'zlar, uyatsiz narsalar jo'natib, keyin ko'cha-kuyda ham qirg'izdiga pul ham tayyor, pulni ham tayyorlab qo'ydik. Qizni ham tayyor, bolani ham, qizni ham tayyorlab qo'ydik. 3 kun ichida joyini solamiz u qirg'izda deb. Ikkinchi o'tgan uylardan tuban maqsadlarda foydalanadilar. Shuningchi, ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan Duoba qishlog'ida qo'shmachilik jinoyati fosh qilindi. Soha vakillari shu hududda yashovchi 1990-yilda tug'ilgan ayol 150 ming so'm evaziga o'ziga vaqtincha ishonib topshirilgan uyda 1986-yilda Zomin tumanida tug'ilgan erkak va ayolning ishqiy munosabatga kirishishi uchun sharoit yaratib berganligini aniqladilar. Qo'shmachi dastlab maxsus kimyoviy ishlov berilgan 150 ming so'm pulni berishdan bosh tortdi, hatto qo'liga pichoq tutib, ichki ishlar organlari xodimlariga popisa qildi. 3 kundan keyin 3 avgust kuni uyimga qiz bilan bolani jo'natib, qo'liga dorilangan pulni berib, meni 3 avgust kuni ushlab, 4 avgust kuni fohishaxona qo'shmachixona ochildi deb meni internetlarga chiqardi. Sudni qarorsiz chiqargani uchun men juda ham ko'p joylarga murojaat qildim. Lekin foydasi bo'lmadi. Bular murojaat qilgan joylarimga haligi murojaat qilgan joylarimni hech qaysidan hech qanaqa menga javob kelgan yo'q. Bular uni azamatda bilan kelgan narsani kelganday o'zlari hal qilib jo'nat qaytaryapti. Noto'g'ri informatsiya bergan-ku, o'ynaqadi. Uvdidan azamat degan uvdida ishlaydigan odam kelib menga singlim sizni noqonuniy chiqarganini men ko'rib chiqishim kerak deb o'zi yozib kelib bir qog'ozlarni o'zi yozib kelib menga E'tiborli jihati qo'shmachi ayolning onasi qizining qilmishlarini oqlashga urindi va jinoyatga aloqador qattiq harakatlar kelgusida ham davom ettirilajagini yashirib o'tirmadi. Ochmiz, qo'yamiz. Birinchi marta qo'yishim. Yanada qizig'i qo'shmachi o'z joniga qasd qilishini bildirib, vaziyatdan chiqishga urinib ko'rdi. Nayranglari ish bermagach, endigina kiyimi ichiga yashirilgan 150 ming so'm pulni qaytardi. Shu vaqtning o'zida qo'shmachining yana bir jinoyati fosh etildi. U hududdagi boshqa bir turar joyda Zomin tumanida yashovchi 1987-yilda tug'ilgan erkak hamda Sirdaryo viloyatining Sardoba tumanida yashovchi 1986-yilda tug'ilgan ayolning jinsiy yaqinlik qilishi uchun sharoit yaratib bergan. Bu xizmati uchun mijozlardan 100 ming so'm olgan. Holat yuzasidan tegishli tartibda jinoyat ishi qo'zg'atildi. Qiziq, ushbu turar joylarning haqiqiy egalari uylarda qanday voqealar ro'y berayotganligini bilisharmikan? Menga qo'l qo'ydirib, u ham shu ishni tinchitardi. Uyimga kelib, "Yo'q, qo'l qo'ymayman men. Ertaga sizlar ham hech kimga ishonmayman, hech narsaga qo'l qo'ymayman" desam, "Yo'q, men bu ishni ko'rib chiqishim kerak. Bo'lmasa hal bo'lmaydi" deb o'zi yozib kelgan bir narsasiga menga qo'l qo'ydirib ketib, shu bilan hammasi yopilib ketdi. Murojaat qilmagan joyim qolmadi. Meni sud tugagandan keyin 3 oy 60 ming 60 mingdan to'lab, 3 oydan keyin 5,5 million jarima soluvdi. 3 oy 60 ming 60 ming to'lasangiz, sizga yordamim bo'ladi deb meni 1 yil ITga o'tkazib yuboribdi. Mana 4 oy bo'ldi, endi borib murojaat qilsam, sudxonadan chiqmayapti ham. Yo'q, yigitlik so'zim. O'zim 3 oydan keyin yopib boraman singlim, sizga yordamim deb. 3 ta bolangiz bor ekan, sizga yordamim deb meni
bir yıl atiga beri vardı. Kecha mana 4-chi oy bo'lyapti, boruvdim. Boruvdim. Sudya chiqmadi ham, hech qanaqa hech natija bo'lmayapti. Shunga menga yordam berishlaringizni so'rayman. Sudya 4 marta sud bo'lgan bo'lsa, sudyani o'zi ham aytdi. Sen kimdir ruxsatisi bilan bording, orderin qani uni uyiga kirishga. Uchastkovoysiz, seni birovni xonadoniga kirishga nima haqqing bor? Deb savol berganda ham hech qanaqa javob bera olmadi. Keyin hammasini o'zlarini o'qib, men uyimga hech qanaqa ruxsatnomasiz kirib, bosqinchilik qilib, uydan pasportlarimgacha olib chiqib ketib, hamma narsamni sochib, uyimni tintuv qilib, hamma tomondan o'qib, 4-avgust kuni meni internetga tarqatib yubordi. Qo'shmachixona, fohishaxona ochildi deb. Qo'shmachixona ochilish uchun, qo'shmachixona bo'lish uchun meni uyimda 2-3ta kamida 2-3ta qiz bo'lish kerak ekan. Yo bo'lmasa qiz bilan bolani bir-biriga tanishtirib yo qo'shgan bo'lishim kerak ekan. Sudda unaqa hech qanaqa unaqa anov bo'lgan yo'q. O'sha qiz bilan bola ham aytdi. Bizda hech qanaqa bu kishi anov qilgan yo'q. Biz o'z xohishimiz bilan keldik dedi. Lekin bular sudni qarorisiz. Meni qo'shmachixona fohishaxona ochildi deb meni internet tarmoqlariga tarqatdi. Men juda ham ko'p joylarga chiqdim. Hech qanaqa natija bo'lmayapti. Shuning orqasidan onam kasal bo'lib qoldi. O'zimda mazam yo'q. Mana shu zomindan shu suv ombordan o'tgandan keyin 50-ta 60-ta dacha bo'ladigan bo'lsa, o'sha kuni sudya ham aytdi. Nima uchun 50-ta dacha bor deylik dedi. 50-ta dachaning ichida nimaga shuncha dachaga borib sen ana o'qimaysan? Nimaga aynan o'sha uyga bording sen deb savol bergan joyda ham hech qanaqa savoliga javob qaytara olmadi. Xullas uyushtirib, mana shunday qilib meni sharmanda qilib ketdi. Millatchilik qildi. Millatchilik qilganiga ham hech qanaqa hech kim bir anov ko'rmadi. Mana qirg'izni palon qilish kerak, piston qilish kerak degan so'zlarigacha men Telegramdan anov qilib chiqartirib, hammasini sudga ham taqdim qildim, lekin hech qanaqa unga ham chora ko'rmadi. Keyin birikta tanishlarimdan ham aytib yubordi. U qirg'iz qayerga borsa borsin, qayerga borib yozsa qilsin, murojaat qilsin, hech qanaqa uni orqasida hech kimisi ham yo'q. Qayerga yozsa ham o'zimiz bosti-bosti qilib o'zimiz yo'q qilib yuboramiz deb. Shu bo'lgan voqea shu. Haqiqatni yuzaga chiqarib berishlaringizni so'rayman. Mana o'sha sudni qarorini ham, shu tergovchining anosini ham hammasini ko'rib chiqqanda ham hech qanaqa men u yerda qo'shmachilik yo fohishaxona ochganligimni hech qanaqa dalil isbot yo'q. Lekin meni internet tarmoqlariga qo'shmachi fohishaxona ochdi deb tarqatdi, lekin bunga hech qanaqa bir chora ko'rmadi. Mana shuni ana o'qib berishini so'rayman, isbotlab mana shu meni qo'shmachi emasligimni isbot qilib bersin. Faqat shuni so'rayman.